Sizda hozir zo'r imkoniyat bor. Nima imkoniyat? Pul yutib olish yoki sirli qutichadagi sovg'ani yutib olish. Xo'p. Qaysisini tanlaysiz? Keling. Endi Man pul hech narsa hal qilmaydida. Baribir endi ani biz ham syurprizga, sirli narsalarga qiziqamizda. Faqat buni ichida hayvon payvon qo'rqinchli narsa emas. Yo'q, qarang, man sizga Qarang, hozir mani qo'rqitsangiz bilasiz, butun xalqni qarg'ishga olib ketasiz. To'g'ri. Pulga qiziqish yo'q, a? Yo'q, qani taklif beringchi. 100 000 so'm. Ya. Ko'taring, ko'taring. Xo'p. Arzirlimi buni ichida? Albatta arzirli. O'zim ko'rib olay oldin nimaga. Hayvon payvon emasmi ichida? Yo'q. Keling, 500 000 beraman. 500 000? 500 000. 500 000 ya deydi-ku. Ya pul ancha pul kerak. Hozir to'xtayman. Oilam kelyapti. Shuni oilam bilan maslahat qilaylik. Xo'p. Bizga taklif kiritilyapti. Qutini ichida nimadir syurpriz bor. Pulni olasizlarmi, buni olasizlarmi deyapti. Ichida nimadir. Hozir qancha taklif? 500 000 deyaptilar. 500 000 olamizmi, buni ichidagi narsani olamizmi? 500. 500 000 keyin pushaymon yemaysiz. Ha, buni Aytib ichida qo'ying. yaxshi narsa bo'lsa endi. Chunki bu homiyimiz MK Express. Ekspress mana samolyot rasmi turibdi-da. MK Express. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Bilib bo'lmaydi. Hayvon ham bo'lib chiqishi mumkin hozir. Qimmat narsa ham bo'lishi mumkin, arzon narsa ham bo'lib qolishi mumkin. Nimani Men olasiz? aytyapman, pul kerak emas, mana shu ichidagi narsa kerak deyapman-da. Ha, bo'pti, sovg'ani olamiz. 600 000 bersamchi? Kursimni olib ko'tariladi. Ko'taring deydi-ku. MK Express'ning nima mahsulotlari bor? Bu mana samolyot rasmi turibdi. Demak, bu Hamma narsa qanaqadir bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkinmi? bo'lishi Hamma ham narsa bo'lishi mumkin. mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Yoki hozir 600 000 deyaptilar bular, lekin ichidagi narsa 100 000 narsa bo'lib qolishi ham mumkin. Endi bu yoq omad. Assalomu alaykum. Shunaqa bo'lishi mumkinki, Tushib ko'rsak bo'ladi? Yo'q, buni ichida emas sovg'a. Bu yerda yozilgan o'zi nimaligini. Balki mashina bo'lishi mumkin, balki ha? mashina bo'lishi. Senga nima Hamma narsa. Hamma narsa Nima bo'lishi deyishanga? mumkin. Ha, bo'pti, oching mayli. Bo'ldi, mashina olamiz. Aniqmi? Ha, oilaviy kelishdik biz. 1 million bersamchi? Baribir sovg'ami? Juda qimmatbaho sovg'ami deyman. Mayli, sovg'a bo'lsa sovg'a. Xo'p, kelin uchun, ha? Bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Oling, o'qing, ko'rsating kameraga nima yozilgan ekan. Ayollar sumkasi ekan. Ayollar sumkasi yaxshi narsa. Chiroyligini qarang buni, chiroyligini. To'g'ri, Rahmat, rozi bo'linglar. Xo'p, yana zo'r imkoniyat bor. Yana Zo'r zo'r? imkoniyat bor. Menga obuna bo'lasiz. Hozir o'zida. Aha. Men obuna bo'lgan 3 ta odam bor. Bo'ldi. Bizni hamkorlarimiz, homiylarimiz. O'shalarga ham obuna bo'lib qo'yasiz. Obunachilar o'rtasida yaqinda zo'r qimmat narsa qo'yiladi, konkurs bo'ladi. Xudo xohlasa. Rahmat, Sog' salomat. bo'ling.